Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Million jamoasining konsert dasturini har qancha tanqid qilinsa ham tashrif buyurganlar bisyor. Albatta, konsert dasturiga bora olmaganlar disk sotuvga chiqishini kutishadi va yana tanqidlar bo'ladi va yana bu gap so'zlar tinchiydi. Odamlar boshqa mavzuga o'tib ketaverishadi. Bugungi kunda axborot shu qadar ko'p va tez miyamizga yetib kelyaptiki, tanqidni chuqurroq mulohaza qilishga ulgura olmay qolyapmiz. Xullas, million yana konsert bermoqda. Suratlarga qaraydigan bo'lsak, bu konsert ham yonadi. Tanqidlarga tayyor turishgandir. Davron Kabulovning ishtoniga gap yo'q yoki biz modaga tushunmaymiz. Jamoaning eski tarkibidan Ahmad Temirov, Otabek Mirzaxolov va avvalgi tarkibdagi yagona ayol ishtirokchi Shahlo Zoirova konsertda ko'rinishmadi. Har holda Instagramdagi sahifalariga million omad deya izoh qoldirishmaganiga qaraganda ular konsertga kelishmagan deb taxmin qildik. Bunisi qiziq. Marhamat, siz ham foto suratlar bilan tanishing. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.